jahondagi so'nggi vaziyat. Shimoliy Koreya Rossiyaga 100 ming askar yuborishi mumkin, deb yozmoqda Bloomberg. Agar bunday hajmdagi harbiy yordam amalga oshirilsa, ehtimol birdan emas, balki qo'shinlarning navbatma-navbat rotatsiya qilish orqali yuborilishi mumkin, deb ta'kidlaydi agentlik. Ukraina tashqi ishlar vaziri ma'lum qildi. Kecha ertalab Rossiya tarixdagi eng yirik raketa va dron hujumlaridan birini amalga oshirdi, deya ma'lum qildi u. Putin va Tramp o'rtasidagi aniq aloqalar qachon bo'lishini taxmin qilish hali ham qiyin, dedi Dmitriy Peskov. Uning so'zlariga ko'ra, Putin va Tramp o'rtasidagi aloqa har ikki tomon ham bunday muloqot kerakligini tushunganda yuzaga keladi. Kanada bosh vaziri Justin Trudeau Ukrainadagi janglar yaqin oylarda tugashi ehtimoli borligini aytdi. Rossiyaning Ukrainadagi vaziyatni tartibga solish shartlaridan biri bu sanksiyalarni bekor qilishdir. Bu esa AQShning Yevropadagi pozitsiyasiga putur yetkazadi, dedi Dmitriy Medvedev. Rossiya Ukrainaning Kiyev, Odessa, Krivoy Rog, Dnepr va Rovno shaharlariga raketa hamda dronlar bilan hujum qildi. Vladimir Zelenskiyning bildirishicha 17 noyabr kuni 120 ta raketa, 90 ta dron uchirildi. Ukraina tashqi ishlar vaziri Andrey Sibigi Rossiyaning bu zarbalarini keng ko'lamli bosqin boshlanganidan buyon eng yirik havo hujumlaridan biri deb atadi. Sanksiyalar Rossiyaning yirik gaz loyihasini cho'ktirib yubormoqda. Ommaviy axborot vositalari. Tadbirkor Elon Musk uni Rossiya bilan aloqasi borlikda ayblayotganlarni yo'q qilishga va'da berdi. Men bu ayblovlarni kim aytayotganini aniqlayman va ularni yo'q qilaman, deb yozdi u o'zining X ijtimoiy tarmog'ida. Amerika nashri avvalroq Maskni Rossiya tomoni, jumladan prezident Putin bilan muntazam aloqada ekan haqida bayonot bergandi. Ukrainaning 9 ta yadro reaktoridan 7 tasi Rossiya hujumlari tufayli ishlab chiqarish quvvatini kamaytirdi. Bloomberg MAGATI ma'lumotlariga ko'ra, faqat 2 ta reaktor to'liq quvvat bilan ishlashda davom etmoqda. Qolgan reaktorlar uchun energiya ishlab chiqarish miqdori 40-90% kamaydi. Kanada bosh vaziri Justin Trudeau Olaf Scholzning Putin bilan muloqotni ma'qulladi. Bu haqida Bloomberg agentligi xabar bermoqda. Ukrainadagi zo'ravonlikka barham berish va butun dunyo bo'ylab mojarolarni tugatish naqadar muhimligini barchamiz tushunamiz. Bu ko'p hollarda biz harakatlardan norozi bo'lgan hamkasblarimiz bilan muayyan miqdordagi o'zaro munosabatlarni talab qiladi, deya Trudeauning so'zlarini keltiradi Bloomberg. Kanada bosh vaziri shuningdek urush yaqin oylarda tugashi mumkinligini aytdi. Dunyoning turli mamlakatlarida Rossiyaning Ukrainaga bostirib kirishga qarshi mitinglar bo'lib o'tdi. Sirena nashri. Urushga qarshi namoyishlar Adelaida, Avstraliya, AQSh, San Francisco, Oakland, Yangi Zelandiya, Tokio, Yaponiya shaharlarida o'tkazildi. Ukraina rahbari Zelenskiyning yangi bayonotlari. Urush kelasi yilda diplomatik yo'l bilan tugashini ta'minlash uchun qo'limizdan kelgan barcha harakatlarni qilishimiz kerak. Rossiya bilan muzokara hozirda ilojsiz. Muzokaralarni faqatgina Ukraina Rossiya qarshisida yolg'iz qoldirilmasa va kuchli bo'lsa amalga oshirish mumkin. Ukraina mustahkamlanishi kerak. Davlatimiz har qanday diplomatik yechimlar uchun kuchli bo'lish kerak. AQSh Ukrainani muzokara stoliga o'tirishga va shunchaki quloq solishga majburlay olmaydi. Ukraina mustaqil davlat. Tramp Ukrainani qo'llab-quvvatlash tarafdori ekanligini va urushni tugatishni xohlayotganini aytdi. Safarbarlik to'g'risidagi qonun qabul qilinganidan keyin qancha odam safarbar etilganini bilaman. Safarbar etilganlar soni 500 ming kishini tashkil etmadi, lekin frontda odamlar yetarli emas. AQSh siyosatidagi o'zgarishlar urush tugashidan dalolat beradi. Bu qanday bo'lishini bilmayman. Bizning vazifamiz bizni Rossiyaga yon berish ko'ndirish imkoniyatiga yo'l qo'ymaslik. Putinga Ukrainaning taslim bo'lish shartlari asosida muzokara olib borishga ruxsat berilmaydi. Men faqat shaxsan Tramp bilan muzokaraga jiddiy qarayman. Uning maslahatchilari bilan emas. Bu prezidentlar miqdoridagi jarayon. Ukraina o'zining 4 turdagi raketalarini ishlab chiqdi. Hozirda ushbu raketalarning sinov jarayonlari davom etmoqda. Ukraina sharqida vaziyat juda og'ir. Ruslar turli sabablarga ko'ra sekinlik bilan oldinga siljimoqda.
brigadalarimizni harbiylar va qurol bilan ta'minlash jarayoni sus kechdi. Ukraina ittifoqchilari tomonidan ba'zi qurollarning yetkazib berilishini 12 oy kutdi. AQSh tomonidan va'da qilingan qurollarning yarmi haligacha Ukrainaga yetib kelmagan. Ukraina sharqida charchagan brigadalar bor. Ular yangi qurolli bo'linmalar bilan almashtirilishi kerak, dedi Ukraina rahbari Vladimir Zelenskiy.